Mahallaga murojaat qildik, mahallamizdan ham darak bo'lmadi, ijtimoiy bo'lmadi mana shu ahvol. Keyin mahalladan sado chiqmagandan keyin prezident portaliga 2 marta murojaat qildim. Prezident portalidagi kelganlar ham qanday qilib bu muammolarni bekitib ketyapti, men hayronman, bizga foydasi tegmadi mana. Oxiri shu jurnalistlarga murojaat qilishga majbur bo'ldik, ijtimoiy tarmoqqa chiqarishga. Birinci yıl için to'liq to'lov qilganman. Hatta ayrim ishlar arzimaydi. Mesela 22 yıl için men qarz olganimda to'layman. 23'ga ham to'lab qo'yaman. Lekin hozir ko'rasizlar podvalimizni to'lay xola desiz, vizoningiz qabul qilsa to'lab beraveraman. Ko'raylik podvalni. Yuridachi mana keyinroq. Mana biz prezident portaliga ham 2 marta 3 martadan murojaat qildik, kelishyapti, natija yo'q, natija bo'lmayapti. Shu o'zlaridan o'zlari yana bekilib yo'q bo'lib ketyapti. Biz shu holatlarni qabul qila olmasdan shu jurnalistlarga murojaat qilishga majbur bo'ldik shunaqa holatda. Biz yasholmayapmiz, chidalmayapmiz aholi bilan, bolalarimiz bor, yosh bolalarimiz burga chiqyapti, kanalizatsiya sassiq, hamma yo'q. Nima bo'lyapti? Mana podvalda ham ko'ringlar, suvlar oqib yotibdi. Turbalarimiz, issiq suvlarimizga nima bo'lmaydi? Qishda issiq suv kelmaydi bizga. Umuman muzdek suv bo'ladi. Atapligina yo'q. Bitta ventil bor, sovuq suvlarda ventillar yo'q. Mana akvaron qo'ydim deb bizga kelib, akvaronni pulini surishtiradi, akvaron ber deydi. Bu akvaronda bizga nima kerak bor? Tepasi ochiq, mana manatlari ochiq, mana tepalari ochiq, bekilmagan, shpaklovka qilinmagan. Mana ahvolda qarang, yig'ishtirgimiz keladimi? Yig'ishtirmay tashab qo'ydik-ku biz ham shetlarni. Shu holat ustalari shuna qilib ketdi.